prokuror çağırışma onu hiç kurar. Sen miyette bunu yiyip koydun, insan bunu da akıp koydun. Birer mette betimge ettiniz mi? Demek ki ben ortamdan bıçağı vurmak istiyorsun. Şey, kimiysen baka mahalle geçtim. Ya şu kalkozlu güce yotursun. Bizim işte fikirler gün oluyor ki hakimiyetimizde, mesela rahvarlar gibi, makul kirlerle gibi maksatta ki. Ziyonu buladı, onu sabah ilişki de suyu, uşun için iki yanını. Tör kişi muhakeme kıvalıp durup, özlerin için 32 kıvaldiz mi? Doğru yapmayın. Onu da kabul olmaz. Hatta kaptan gelsin. Bazen nereye hem kengine joyumuz var, bir tek işte frekleri kürsetsem. Menge tabi resen de, menge kevalim neşin kılıyor. Cahil alış muhamma oluyor şahardan. Bir de cahil beyle katılarsıya muhamma oluyor. Şurada fatuarı yaptı diye. Tupoy ki, tupoy. Bunlar düzelticiler, hazır uzların kurasılar, tabutorlardan ispatlaşanız. Bu cahil nima qilib qilinyapti, nima maqsadda olingan, qanaqa qilib olingan, hammasiga xulosa qilsak, oydinlik kiritamiz. Ularda fikr bunday boshqa. Mahallani masjidini olgan, nima deysizlar shunga? Mahalla masjidini olgan. Masjidni men ishlayotgan paytimda 5 yilga bergandim. Prosta olgan. Sen tuzar, o'tirishmasin deb. Qarori ham qalbaki chiqadi hali uni, ko'rasiz. Bu qaror chiqarib oldingmi? Qanaqa? Qanaqa qaror chiqarib olgan? Qanaqa qilgan xudo biladi. 5 yilga berganmiz xolos. Assalomu alaykum, hurmatli Tuyagim ahli, tuyagim fuqarolari va kim eshitayotgan bo'lsa, men Xoliqov Shuhrat Sharofiddinovich 2022 yil iyun oyidan buyon mahalla tuyagim mahalla fuqarolar yig'ini raisi lavozimiga Mashhaddagi jamoa Mashhaddagi 5445 ta fuqarolar tomonidan saylandim. Ushbu ish jarayonida 1 yil jarayonida qo'limdan kelgancha mehnat qilib prezidentimizning 81 farmonlariga asosan mana shunaqa rivojlanish nuqtalarini mahallalarda rivojlantirish to'g'risidagi farmonlarni bajarish maqsadida mana shunday rejalar qilib tadbirkorlarni to'plab bir necha bor yig'ilishlar o'tkazib o'sha hamkorlikka chaqirib nimalar tashkil qildik. Yaqin orada 200 tadan ortiq ish o'rin yaratildi. 25 ta 30 ta tadbirkor kasavdodan o'ziga joy sotib olib, kasavdodan o'ziga nima qilishni boshlagan jarayonida endi mahallamizda hamma xabari bor mahallalar, sulolalardan tashkil topgan bo'ladi. Qaysidir sulolaga men mishat qilib qo'ygan bo'lishim ham mumkin. Men haqimda noto'g'ri fikrlar yurgizayotgan, meni shu prezident siyosatini olib borayotganimi, hokimiyat siyosatini olib borayotganimi teskari tashviqot qilib joylarda sotib yuboryapti deyotgan fuqarolarni ochiq-oydin tushuntirib qo'yishdi xohlardimki, har bitta qilgan ishim mana shu papkada, mana shu jarayonlar nimalar tashkil topib hammasi qilingan. Yig'ilishlar o'tkazilganligi to'g'risida boshqasi. Endi mana unisiga o'tadigan bo'lsak, har bitta olingan joy kasavdoga qo'yilgan, tadbirkor o'zi sotib olgan. Men hech qaysinisiga daxlim ham yo'q, qarindoshchilik joyim ham yo'q hech qaysinisiga. Juda ko'pchilikka internet tarmog'i orqali yakka-yakka suhbatda tushuntirdim. Mahallamizdagi bor mavjud bo'sh joylarni o'zimizning fuqarolar qurib bitkisin deb takliflar bilan chiqdim. Endi shu takliflarni ko'rgan holda bilmasdan ko'pi begona olgan yo'q. Hamma joyda mahalladagi bolalar olgan. Begona batga hech qaysimiz kelmagan yo'q. Endi shu narsalarni ko'rib yo, g'arazli qilishyaptimi? Men o'zim tushunmay qoldim. Yaqin orada men e'tibor bermasdim bu narsaga. Chunki men o'qiganman, bilaman, jamiyatda har xil odam bo'ladi. Kimdir yaxshi deydi, kimdir yomon deydi. O'shanga qarab o'zimni davlat siyosatini olib borishga harakat qildim. Mana shu stolimda ham ko'rinib turgan nimalar hammasi yaqin orada mana shu 3 yil 4 yil ichida 50 tadan ortiq farmon va qarorlar chiqqan mahalla ishini rivojlantirish maqsadida mana shu har bitta nimani yo'nalish bo'yicha hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlarimiz bilan birga hamma ishimizni chiroyli qilib tashkil qilib kelyapmiz. Lekin ayrim holatlarda o'zini ko'cha boshi deb saylab olgan deymizmi yo bir o'zini ashnaqil qilib tayinlab olgan ayrim nimalar menga kirib ishonchsizlik bildirganiga men o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Yakka tartibdagi tadbirkorman. Men faoliyat bilan shug'ullanaman. Men hunarmandchilik bilan shug'ullanaman. Dechirom zina bilan shug'ullanaman. Hozir mana ko'rib turibsiz, mana shu maktabni oldiga bu nechinchi maktabimi? 30-chi maktab. Men Marg'on shahridagi 30-chi maktabni oldiga qanaqangi chiroyli obyekt qilinyapti ekan. Obyektlarni bir qismi buni qurishdan maqsad
Şu joyda olib boshiga gül magazinimiz vardı, hisobimizda. Bundan tashqari o'sha yerda hunarmandchilik mahsulotlardan o'sha o'zimizdan chiqayotgan, keyin mahallamiz hunarmand bilan da hamma hunarmandlardan iborat. O'shalardan olingan narsalarni olib chiqib sotish, keyin hatto bitta marojna xona ham qurmoqchi edik. Kattaroq bular nimasini ko'rsatganmiz hokimga, arxitektorga, boshlig'iga, boshida. Keyin biz sentyabrda sotib olganmiz, batta aksiyondan sotib olganimizdan keyin vaqt o'tib sovuq qish kunlarini o'tkazib qurishni boshladik. Salkam 3 oydan beri qurilishni ishlar davom etyapmiz. Endi bitay deyotganda arxitekturadan bolalar kelib, yoshlar, kattalar orasi yoshlar kelib, tilxat yozib ketamiz, ogohlantirish, buni buzasiz, buni yengil tipda bo'lmagan deb gapirishdi. Yengil tipda bo'lganligini mana hamma ko'rib turibdi. Atrofda nechta do'kon bunaqa qurilganini ko'rdik, ulardan oldik. Keraydan ortiqcha biz yo'lga chiqmadik, yo'ldan tashadik 80 sm oldin. Orqadan maktabga duvoliga mushat qilmaydigan qilib, bolalarga ertaga malolik kelmaydigan qilib qurdik, chiroyli qilib. Shu paytgacha nimaga endi ular boshda kelib aytmasdan oxirida kelib aytishadi. Shuni yechimi kerak xolos. Davolasa bag'iga shu joyimiz tursa chiroyli qilib ochib. Uch to'rtta emas, bir 10-15 ta bo'ladi. O'sha yerda ishli joyli qilib maqsadimiz yurg'izish. Marojna xona bor, bu yerda konstavar bor nimaga, kitob do'koni bor boshiga. Keyin hozir o'qib kecha bolalarga va kepirashga, cheburaylarga bitta joy qildik. Bundan tashqari marojna xona, marojna xonadan keyin aytdimki, o'sha hunarmandchilik magazinlari ham bor, gul magazin bor albatta. Shularni ochish maqsad. Jami nechta odam tadbirkorlik qiladi, nechta odam ish bilan band? Bu yerda o'zi 4 kishi biz hozir aka-ukalar bilan, jiyanlar bilan bo'lib, salkam 10 kishi shu yerda faoliyat olib borish niyatimiz bor. Hammamiz tayyor turibmiz, kutyapmiz, shu tezroq bitkizib ochishni harakatdamiz. Hozir bu narsalarni qilinishiga, faoliyatingiz, mana shu binolaringiz, obyektlaringiz to'liq bitib, ishga tushib foydalanishingizga mahalladan ham qanaqadir to'sqinlik bo'lyaptimi? Mahalladagilar endi o'zimiznikilar, o'zimizga nima bo'lmaydi, aslida yasha davlat tomonidan jicha naoborot rag'batlantirib tursa yana yaxshi. Bizga sal oldiga bor, bitqiz bo'l desa, biz qancha kerak qo'limizdan kelgancha yana shu yerda tezroq ish faoliyatimizni boshlash maqsad. O'sha boshida bu narsani qilinishida, olinishida o'sha bevosita o'sha sektor rahbariyati bilan, mahalla bilan maslahatlashib qilingan ekan. Hokim bilan arxitekturaga borib tushuntirganimizda bo'ldi, yengil tipda baka o'sha do'konni qilib faoliyat boshlaverasizlar, gulmagazini, marojnaxona deb kelishilgan holatda, keyin bu yerda men borib katastrga aytgandan keyin katastr bilan bog'liq ko'zlari buni aksionga qo'yishgan. 2 oy nimada turgan aksionda, 2 oydan keyin o'ynaganmiz, o'shanda yutganlar biz, keyin yana boshqalar yutgan battan ular bilan birlikalikda hali kim ochdi savdosi ekan aksion. Biz boshida unchalik aqlimiz yetmagani, keyin kompyuterdan biz o'qidik, uni o'rgandik, qanaqa qilib aksion sohunda o'ynashdi, shu orqali oldik. Qo'limizda lotimiz, hamma yo'g'imiz bor. Bayonnoma, skrinshotlarigacha, ko'rsatilgan obyektni turar joylarigacha, sxemalarigacha qo'limizga topshirishgan. Bunda o'sha davlat rahbarlarini hammalarini qo'llari bo'lgan. Ko'rib chiqib, rozilik berishgan. Marvon shahar Yassaviy ko'chasida joylashgan 3-chi maktab oldidagi 200 metrga yaqin joyda Vazirlar Mahkamasini farmonlariga asoslanib tender savdosida, kas savdoda 18 ta tadbirkorimiz yutib olgan. Shu boshlashganda mana oxiriga yakunlanyapti. Xudo xohlasa yaxshi nimalarga ishlaydi. 18 ta 20 ta kamida ish o'rni yaratiladi. Nima faoliyatim tadbirda tadbirkorlar? Vaqti endi 18 tasi hozir qo'shilishib bittasini bozor qilaman deyapti. Bittasi marojnaxona qilaman deyapti. Mayibda kanselyarskiy magazinni oldida Maktabda oldik. Endi mana bo'sh qolgan joyi mana Yassaviyga qarashli uchun batta ochib qoldirdik maktabni nima tomon. Oldik. Tomonga kirish chiqish bo'ldi degan joy. Shunbochiliklar bo'lyaptimi, qarshilik bo'lyaptimi, yo bir norozilik bo'lyaptimi? Buni nimasi o'zi uyar, o'sha boshlangandan beri nima qilingan narsa, bitta ikkita shu mahallani o'zicha faoliyat bo'lgan o'zicha ikkita nimalar.
Kimin aldı? Ben aldım, aldım, aldım. Yapar bunu mu diyor? İgala olmamıştı, baktı, dedi. O da kaç şey yaptı, ben hakkımdı. Bırak da sizinle dağılamam, alakamam. Samakin, ben maşı çoğaldım. Bunlar Tüyagün mahallesi kudurdu. Aksiyonda ütü aldın mı? Aksiyonda ütü aldın. Tadbirkarlı maksat. Ben, şirinlik gözü iki kişi tadbirkarlı kılamızdır. Maşı kudu alırsa hareket kılıyordu. Tadbirkarlı maksatın mı? Salkın içimli, su öptü. Salkın içimli ile? Su öptüm kılamız. Hazır, hani bize ayeti öptüz. Bazı mahalle paralar tamamen bizde şu hal yaptığımız için bize karşılık oluyor. Yengil tip takılı. Yengil tip takılı şu iki yanını opta şaşırmamız gereken biz bizde aynaya yakılıp makul işimiz gibi. Bizde şimdi aynaya da hakik bu muydu? Yani o çok oydan aytarım. Sizde mesela kanuni verilgen, tak verilgen boyunca bitim kılıngan. Bitimde uzun talepler var. Uşu boyunca kılın yaptın mı? Uşu boyunca. Doğalısı. Suğumuz şimdi hali sığda ziyonu buladı. Onu sabah ilişki edeyim suyu. Uşun için iki yanını tosup salkın kılın. Oldu tamamı. Oldu tamamı. Oldu tamamı aynı bula. Fakat iki yanını şuna kılın. Bana şuna kebloyu bilen. Şuna kebloyu bilen. Yengil tipte kalıp urpe ediyek. Ağzı sizge kim karşılık görsatı yaptı mesela? Şatta karşılığı görsatı yazıp bu kılışı yaptı. Anakta mesela, hayır bir yazı yaptı, nemalarda bir yazı yaptı. Şimdi maşetli yol kıveriylerdi, bir yazı şey yaptı. Anakta bana mesela bizi yodala yulaydı var mı? Yodala yulaydı var mı? Bu, bana şu abiyette oranı, bizi aksiyonda kanuni koydular. Ha, kanuni kılıp koydular. Oşa, hemen hücretler arasını açtırıp, var, hamme yok bu. Elektronik kılıp bütün ajanslar doğru. Ha. Bu şey, kimiysen bak mahalle geçtiğinden. Ha şu kalfozlu güce yotursun. Diyordu. Ha bu adamlar rojlanış gereği bu hareket. Ha şunca mertte 20 metre kemim bu. Ama şu işli cahili burada. Böyle bir de tabirler kılaman diyordu. Değil mi o? Ha bu akı hızlat hem kişimiz var bu. Ha şey kemik cahil kılıp, mineral okudular. Kendi gelen böyle kontrolü yakamızdan nervez kılıp, fıkırı çeşitli var. Bu zaman şey cahil bu. Bozak o da olsa mahalle abadık olalım. Şehir gibi olsa körken buradayım. Hiç kalın Mısır, Taşlandı bol yokken görüyorum. Ama canım. O tip olsa bu lan? Evet. Olar olar. Olar olar. Olar olar. Dev aldı. Dev aldı tayda. Her bir tayda. 6 metreden bakıya 8 metre daha canım. Herkese 8 metre çıkardım. Herkese. Arıgı içi kalıştan razı. Uzları arıgını tozaladı. Uzları nevisini kıladı. Meşetki joy kas avdadan joy yüktür oluyorsa bu oldu. Şu buna mesela bir tanesi tuğu. O kadar mı? Mineral oğup çıkaradım, şüveni sıkıladım, değil mi kısa kıl oralardı? Vaktincelik kas avdoga kolor. Anlaka mükemmel kuruluş gibi var. Devletimizde kaçan sahilası şu diye alıyorum. Yengil tipte kalabı, şu çile aktı. Şahallar, ne bana şahallar görüyor, kaç o kadar oluyor şahallar şu. Bizim ahallar şu milyon köyün dostu, ahlak bana, Mısır falan. Ama biz giren tatlılıkla bir yol koysa, zorlayakı böyle. Şahardan çoğalmış kadar muamma buluyor, görüyoruz. Uzun tayyor işimizde hani all din nokasını kadarı yok dedi. Şu çayla bu sonra çayla kadar kim kim işe kıladı mı sağ olsun? Kör metrelü bir diyor diye kim kişi bu şuan maşıyla mı sağ olsun? Vatan az vatan bu müşe damgı geliyor bakı tarak ekip atı tereye ekip tereye de kısa koyuyuz tuğla buluyordum sonra bak orada geçeceğiz. Yol meselesi de meğer bu şey dasturcu kırıptırken hani Timur Mali köçemiz baştan ahriyete yol buluyordu. Onun da işte nasıl sınırlayın? Ben bu yolu bulmuşum. Bu ogen, halbuki. Madem o kamile, sabırla karşı getirdim. Hazır bunu... Ben bunun için cevapkar bugün kime yaptım. Ben dasturayı kırdıkken ki, ben bu narsalarda becerişim gerek, yok düşündürüşüm gerek. Lohakası hazır tasdiklengen bu lohak? Yok, tasdikletiş ki bu koydurma yaptı de. Lohakanın şu teklifti, nerede o? Nakullama yaptı. Nakullama yaptı. Karşı getirdim. Mahalle, saysan birinci farmanımızı yazıyorsan, mahalle kengeçliğe görüp çıkışımız gerek. Mahalle kengeçliğe geçe, op çıktırışma yaptı. Çıkıyorlar, reis çakırıyordu, yığılış kılıyordu, uzun çakırsam ben çıkmıyordu. Bunu yap, sebebini keçe bilip bana növeli. Şu bir payetlere, o işte mahallemizin mahçıdı var. 20-30 yıl içinde mahalle uzun kurgan mahçıdı var. Bana bir koşken, ben başkalarım bir koşken.
Aşu Sabırxon degan o'zini o'g'liga olgan ekan, tadbirkorlikni niqob qilib. Endi o'sha davrdan beri hech kim ishlamaydigan yo'q, 8 yil bo'ldi olganiga. Olgan davrdan beri bitta kambag'alimizga mana hozir Nasim Muqimjon degan nomimiz bor, uyini mahalla qurib berdi. Lekin aşu ko'cha boshi Sabırxonmi, Madamxonmi degani aralashgan ham yo'q, boshqa ham yo'q, lekin joy talashish masalasida birinchi o'chiribdi. Hozir mana u devor orqasi nima haqiqatda? Hozir maktab qarshiligi yo'q, ha buni. Maktab qarshiligi yo'q, ishi ham yo'q. Hokimiyat dabro bergan. Hammasi mayli, sotib o'ryapti degan narsasiga chidamayapman. Nima? Men tadbirkorlik rivojlantiraylik, nima qilaylik deb tushuntirib, har bitta narsaga mana shu papkamda dokazatsiya bor. Biz endi shu Tuyagi mahallasi fuqarosimiz. O'zimizdan tilimizdan kelib chiqqan holatda bir o'zimizda fikrlar kelyapti, shu hokimiyatimizga, masalan, rahbarlarga ma'qul kelyapti degan maqsadda ki, mana joylarda mana xonadon ma'muriy yurmasi, to'g'ri-to'g'ri tezliklarni boshlaqlar, daraxtlarni kesib, chiroyli qilib, obodon qilib, mana shu yerda bir tadbirkorlik yotganimizdan, yemish, tomorqa xizmat yemish yotganimiz, aholiga xizmat ko'rsatish. Mana shu yerdagi bir veterinar apteka, betki burchakasiga ki, mana masalan, mineral o'g'itlar olib kelib, aholiga tarqatish kerak, masalan, ochish kerak, joy qilish kerak. Joy olish muammo bo'lyapti shaharda. Bu yerda joy belgilar katalasi muammo bo'lyapti. Bunda eshigimiz tayyor oldimizda tayyor joylar turibdi. Bo'sh joy, ha? Bo'sh joy. Shuni ruxsat berilsa, mana bizning mahallamiz keng, Allohga shukr. Mana shu yerdagi do'konlarni qurib chiroyli qilib, biz mana mahallani shaharga obodga aylantirsak bo'ladi, obod qilsak bo'ladi mahalla. Mutasaddi rahbarlar ruxsat berilsa, xudo xohlasa inshaalloh mana shu yerdagi bir obod qilib, chiroyli mahallamizni chiroyli qilib go'zallashtirish maqsad. Shunchalik ruxsat berishib lozim bo'lsa ziyon bola chaqalarimiz bor mana misol tejchilik qilishadi boshlanishi bittasiga misol tarix markaziga ochib berish mumkin misol bittasiga ayollar saloni bittasiga ayollarda zaks nimasini qilish mumkin bo'lgan ham qancha joylarimiz bor bo'sh turibdi lekin birov foydalanmagandan keyin foydalanishimiz kerak o'zi biz mahalla aholi istagan foydaga kelishi misol bizga shu joy zararlangan desa mana bemalol olib berishimiz mumkin davlat ehtiyoji uchun qachon zararlangan ha dubboy bilayman misol uchun bekor mana 100 yildan beri bekor ishlar musul bosib yotib go'yim bosib misol mana hozir kelin nima gul tozaladim rais bo'lib hozir mana bu sizni dadangiz bo'lishadilarmi dadam bo'ladi dadam bo'ladi mana shu do'zlar suv deponchi yig'ilarlar bilan gullar ekib chetlarga kelib bo'lib gullarni ekib shuni obod qilib berdi va mana bir ikki oydan keyin kelganda batib ko'rasiz qanaqaligini yig'ilarga mana shu o'zlari deponchi yig'ilarlardan chiqib oldi maktabni oldiga magadan tushyaptiyu shu yerda 20-ta 30 odam ishli bo'ladimi o'rta oyda shu bo'lib obod bo'lib qoladimi nimaga bu yomon ko'rsa kim hashir qilib narsaga endi bilmayman shular suqrab sotib yuboryapti deyapti tupoycha tupoy mahalla obod bo'ladimi bundan keyin kimga kerak bu joy mana shu chiroyli nariz qilib olasizmi chiroyli joy qilib olsa bo'ladimi mana nariz qilib chiroyli qilib to'rtta nariz qilib qo'ysa bo'lib qoladi batam endi hech kim qilmagan ish qilmam qizga o'tgan bahramon bo'ladi deb qilgan ishim ishim yetgan yo'q shu qaragan ham yo'q shunchalikni buni qarab qo'yish kerak shunchalik sofa guldirakib mahal yashagandan keyin tayyor suv bo'lsa mana qarang oldimizda bunaqa suv ancha muncha ko'chada yo'q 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 uni soyiblari bulaq suvi bu o'rta qora suv man esimni taniganimdan maga shu suv to'xtamay kelyapti qora suv qora suv ishsa ham bo'ladi buni yesa ham bo'ladi chechak qilsa ham bo'ladi man doim shu faqat uyga kiranda ichkani ishlataman xolos qolgan kishir bormi mol bormi yuvish bor mana shundan qidiraman o'shanda bir oyga 25 ming pul to'layman nomga oqlab qo'yaman turibchedoham oqlab qo'ysam chiroyli bo'lib qolamiz ich baqal narsa ketadi shu yerda bor ularni fikr bunday boshqa mahallani masjidini olib olgan nima deysizlar shunga mahalla masjidini olib masjidni man ishlayotgan paytimda 5 yilga bergandim prosta olgan qo'yishmasin deb qarori ham qalbaki chiqadi hali uni ko'rasiz bu qaror chiqarib oldim deymi qanaqa qanaqa qaror chiqarib olgan qanaqa qilgan xudo biladi 5 yilga berganmiz xolos o'shada nima kengashni ham nimasi bo'lmagan hech qanaqa yo'q kengashga kelishib 5 yilga vaqtinchaga berilgan 5 yilga vaqtinchalik bu o'zi qaror chiqarib olgan qaror chiqarganda man bilmay qanaqa qaror chiqardim mahalla ruxsat bermadi qanaqa qaror chiqardi endi chiqaryaptida qarorini endi man hozir uni ishim ham yo'q edi u nimasi bilan manga tuhmat qilgani uchun man hozir majbur prokuraturaga ariza beraman ana shu mahallani masjidini poliklinika qildirish kerak masjid bo'lgan joyda hurmatli ko'chasidan ana bo'yi ko'chalarimiz bor bu yerda ham 8 ta xonadon bor har bittalari o'zini ro'paralarini nariz qilib olishga tayyor lekin shunga ham qarshilik qilib nima qilayotganlar bor o'zi tadbirkor bo'lsayu boshqasi tadbirkorlikka yo'l ochmasa deganlar bor
her bitti uzun yüzünü roparazdaki odan her bittesi tadbirkar olup getirdi. Olası toğ bakışken, indik bakışken, başka gelen, nöme kılınken. Ki baka ki, hani çocuğun ne işte açtı? Baka ki, baka ki, baka ki. Aşkım bana, hazır geplerimge güvah. Ne işte buldu kürkü? Aşkım bitti ama, üç tane. Bu 40 tane toğu oldu. 3 tane 40 tane toğu bu. Bu kavludan neç yıldan beri yaşıyorsunuz? Katta. Katta toğul yani. İsminiz? Saburhan. Saburhan Tağadi, sen de olabilir. Az önce bana görüp durursunuz, Özbekistan'da islahatlar bu yaptı. Tarbukarlı, Rojlantırış, Kembakalçıydı. Aldın alış bu içi. Toprak mahallelerde imkon qadar odamlarga sharoit qilishga, tadbirkorlik qilishga nimalar yaratilyapti, imkoniyatlar. Shu bo'yicha endi mana hozir ko'rib kelyapmiz. Shu bo'sh turgan joylarni auksionga qo'yib, tadbirkorlik maqsadida odamlarga berish uchun shu birikta rejalar qilingan ekan. Shu bo'yicha ozgina bir mahalla fuqarolar o'rtasida kelishmovchiliklar bor. Mahallani birdamligi bizcha nima bo'lmayapti degan fikrlar bo'lyapti. Shunga fikringiz qanaqa? O'sha norozichilikni sababi nima? Buni nima asosi bor masalan? Endi baribir siz ham mana yoshingiz katta ekan, ko'p ko'rgansiz. Bevosita shu bo'yicha bir fikr bildirsangiz. Endi men ham hozir to'rtinchi rais ko'rishimda, mahallada faol bo'lib, oldingi raislarimiz bari bir şey kengash chaqirib, respublikadagi bo'lsa, ko'chaga tashlab, mashina bo'ladi dedilar. O'shanga qarab maslahat qilinardi, bo'lmaydigan bo'lsa bo'lmaydi, bo'lmasa bo'lardi dedilar. Biz bağ bilan ham o'zimiz nima qilamiz, saylaganmiz. Boshida nima qildik, yaxshi qildik. Keyin kengashdan chaqirmay qildilar. Biz bilan maslahat qilmadi. Endi yo'llar, kecha yo'llarga nima bo'layotgani uchun o'zlariga chiqib gaplashdik. Mana shunaqa sizdan haqiqatan rozi bo'lyapti. Misol, tuyagimda hozir juda ko'p xalq norozi bo'lyapti-da, o'shancha o'zlari bilan chiqib gaplashdik. Mana shunday bo'lyapti. Bitta bu kishilarni murojaat qilib chiqadigan bo'lsa deyapti, misol chiqib kirsak deyapti, hozir turib chiqib ketib qolyaptilar deydilar, eshitmasdan deydilar. Deyishyapti. Bu hozir men bitta 6 kishi 7 kishi kirganmizda. Har qaysi ko'chalardan 2 kishi. Men misol kengash a'zosi bo'lsam, men Shuradjon kengash a'zosi, mahalla ko'cha boshimiz bor, Madamxon. Nechta odam bor o'zi kengash a'zolari nechta jami? 9 ta odam bor kengash. 9 ta odam, ha? Shu mahallada qabul qilinadigan qarorlarni hammasida ishtirok etiladimi? Kengash a'zolari ishtirok etilishi kerak-da. O'sha misol anu hozir yo'laqlarni nima qilinganiga shuni maslahat qilish kerak-da bular mana. Davlat shunchalik kengaytirib qo'ygan. Mayli qilsinlar, qilmasinmas, boshqa bir joylarda bo'lsa qani bilsinlar degan savol gapingiz ham noto'g'ri. Men qilayotganim yo'q aka. Yo'q, endi o'sha qilayotganim yo'q. Tadbirkor qilyapti deb necha marta tushuntirdim. Yo'q, Shuradjon, men to'g'ri tushuning, jonimki, men aytayapman, to'rinchi rais ko'rishimda siz mana hozir sizlar bilan bitta hozir. Yo'q, sizni aybdormi? Bo'ldi, bo'ldi. Tan nima men aybim? Qarshi turmayapsiz-da shu narsaga. Mana misol kengash chaqirib, mashina bo'lyapti. Siz nima qarshi bo'lyapsiz? Aytki, chiroyli qilib do'konlar quramiz. Nima qarshi bo'lyapsiz hozir? Tadbirkorlik. Mana ana Temur Malik ko'chasi quramiz do'kansam nimaga unamaysiz? Asha eshitay. Nimaga unamagansiz? Anu masjid orqasida men tekinga stadion qurib beraman deganda nima unamagansiz? Bitta men unamagan. Yo, nimaga shunaqa qaraz odamlar ko'p dunyoda. Qaraz odam. Shuncha bo'sh joy turibdi. O'zingiz egallab olgan joyingiz hali hujjatini bir tekshirgan yo'q. Endi norozi odamlar sizningidan ham norozi. 4 kishi muhokama qilib olib turib, o'zlaringcha o'zingizniki qilib oldingizmi? To'g'ri gapiraysiz. Qanaqa bo'lmasa, hatto qotolgansiz-ku. Nadeyev, Rahmaliyev. Shuncha hurmat qilgan uchun. Dadam Rahmaliyev kecha qilgan qilig'ingiz orqamdan pichoq urganingiz bo'ldi. Shuncha gaplaring bor ekan, chiqib turib, prokuror chaqirishdan oldin, "Ey Shuhrat, sen meyatta bunday yeb qo'yding, sen buni bunday qilib qo'yding, biror marta betimga aytdingizmi? Maslahatlashmading" deganingizga, mana har bitta yig'ilishimi, har bitta nimamni meyatta nimasigacha bor, qarorigacha bor. Kengash bormi shunda? Mana kengashni qarori ham hammasi bor mana. Mana internetda hammasiga men ogohlantirganim, mana sizlarga yalinganim, chiqinglar, iltimos kengash tashkil qilinglar mana. Mana. Tashvirish komissiya mahalla hududida noqonuniy ishlarni nazoratga olish vakolatiga ega chiqinglarni mana men berganmanda. Bu hozir keltirayotgan vajiz mana menda nima bor? Dokazatelstvo ham bor. Bu odam gapirayotgan gapi g'irt yolg'on. Hop, meningki yolg'on bo'pti. Mana men mana shunaqa qilib har bittasini olgan. Bu sabotaj qilib, spetsialni men haqimda mana shu odam
tüyagim nimasida hududida ig'vo tarqatib sotib olyapti hududni deb ig'vo tarqatadigan odamlarda eng asosiysi shu. Tan bittasi Madamxon mana hozir ko'chadagi asfaltga aralashganligi natijasida o'zi 1 metr etara asfalt bosdi deb o'zi tomonga burib oldi asfalt. Qata burib oldimi? Mana yerda qolgan nimalar kavlisda shunaqa qolib ketdi. Nariyaqa mana o'sha kuni kelganimda mana yerda kelganimda. Mani ustimdan o'zimni ukamga jalba qildilaring. Qaysi nimalaring bilan gapirding? Rais kesib yubordi bizni asfaltimizni. Men aytdim, jon akalar, men kesib yuboradigan odam emasman, unaqa odam emasman. Men qancha bo'lsa shunga qilib. Nimaga bu qilayotganingizning sababi bor-ku? Siz juda yaxshi bilasiz-ku. Qishda men sizdan o'sha yerda poliklinika qilib so'radim. Bermadilar, kerak emas, jon aka. Menchi xudo xolasa, bittadan bitta narsa olmayman. Dadam olib bergan uyi bor. Bo'ladi menga. Xurajon, xudo xolasi. Siz bilan-chi, uni esimdan ham chiqarmadim. Ha, qo'ying. Lekin men uni hozir menga qarang, mana agarda men noqonuniy ish qilganimda mana ko'ring. Prokuror ham qo'l qo'yadi. Mana hokim ham qo'l qo'yadi sizga. Hammasi davro bergan bunga. Men qana qilib o'zim sotib olaman buni? Mana hamma davro bergan. Mana endi qani, rasvo bo'lib yotgan joy. Nima shuni ko'ra olmayapsiz? Endi asfalt bo'lsa chiroyli bo'ladi. Nimaga shuni ko'ra olmayapsiz? Ha, xo'p, bitta u biz narigi nima-chi, birinchi qurgan nima deb shunday karmasga to'xtadi. Xo'p, albatta yetib oldi, keldi. Qurardi deb nima bo'ldi? Ha, o'shani yo'lagini ochib berishgan. Mana davlat shuni yaqinda kengaytirishga boshlagan. O'sha Sobir uyini, nimani? Alisher uyini oldi, ko'ring, Toyob uyini hammasi Abdullakan uyini oldi. Shuni oldiga to'sib olgan. Arada ham o'rab olgan-ku. Yo, ariq endi bu, ariq bu ko'pchilikni yo'da ko'rdi. Hozir o'shani ko'rsata olasizmi siz chiqib? Keyinchaligini yaxshi. O'sha siz aytayotgan norozi bo'ladigan joyingizni ko'rsata olasizmi? Ha, o'zi ko'rinib turibdi. Shuni hozir biz bilmaymiz-da, bora birgalikda shuni syomka qilib qolamiz. Bilinglar o'zlarini raketda deb nima qilishadi. Mayli, hozir sizning fikringiz bormi yana? Fikringiz bo'lsa, oling. Yo, meni fikrim endi xo'p, men asosiy ekanman men. Men endi asosiysiz. Men xalq nimasi dilar? Xalqni nomidan prokuratsiya qilmayman albatta. Bo'lmaydi. Xalq sizni juda qanaqaligingizni biladi. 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 Xudoga shukr, shunchaki yildan beri biladi xalq qanaqaligini. Xudoga shukr. Agar ofis bo'lganda 5 yildan beri ash qolgan joyingizni yonini hech bo'lmasa asfalt qilib qo'yardingiz aka. Hech bo'lmasa daraxtlarni tayini obod qilib qo'yardingiz. Men necha marta aytdim shuni? Qilinmayapti. Qani qilingan? Qani qilingan? 4 kishiga o'zingizni nimalaringizga, muridlaringizga osh qilib berasiz. Shu ma'nida qilib yuraverasiz hammadan. Yuravering. Xudo borligini esdan chiqarib qo'ymaydi. Bo'lmaydi. Mo'min degan so'zni esdan chiqarmaydi. Mo'min degan yo'lagini men qo'ymayman. Nimaga meni orqamdan pichoq urmoqchisiz? Ma, siz 100 ming 100 gaplashdingiz. Mani aybimni bo'ynimga qo'yib keyin gapiring. Siz mana taqimda eng ko'p g'ovo tarqatayotgan siz bo'lasiz. Men telefonlaringizdan ko'tardim. Abduqayimga kim aytdi? Nima qildi? Hammasini bilaman. Gapiring. Inson bersin sizlarda qalay. Yevoringlar mahalla. Olganni ham yevoringlar. Ye, men hali sizga. Ha, yevoringlar. Yuring. Nima qilmaysiz? Siz asabingizni tushunib, tog'a bilan ozgina bir gaplashaylik, mayli o'zi. Tog'ani o'zi bilan biroz gaplashaylik. Tog'a hozir mana shu yerdagi aytyapti-yu, uni prokuratura chaqirilgan, yozilgan boshqa rasman ariza qilingan prokuraturaga. Holat bo'yicha qilingan. Og'zaki murojaat beringlar deb aytdim. Ariza qilib beringlar bo'lmasa, surat natsoflar ariza qilib beringlar desam, yo'q, prokuror chaqirib, prokurorga tashlashyapti. Nimaga 84 ta stoldan shikoyat yubordi dedingiz? Yozib ketishdi dedi. 84 ta stolmani prokuror tushunib qoldi shuni. 84 ta stolmani yozib ketishdi, bu ham yo'q bo'lib ketdi shekilli dedilar ba. Yo'q, yozib ketdi. Prokuror shuni amalga oshmayapti dedi. Prokuror tushunganidan aytdilarki, bu iyulda bo'ladigan narsa-ku. Yo'di men aytdimki, bunga tan qo'shilgan, bu noto'g'ri 84 ta biz hozir 200 ta qilib qo'shdik ustolbani. Bu ham bo'ladigan narsa. Yangi tarmoq tortiladimi? Bu yangi tarmoq. Ustolbalarni almashtiradi. Temir ustolda. Kabel ham rol almasa-da, boshqa kabel bo'ladi. Pastdan transformator jiladi. Shuni aytyapman. Bunda hammasi ketadi ustolda. Mana shu joyga tortiladi, mana shu yo'lga? Ha, yo'q, mana shu ko'chalarga, mana shunga. Yo'q, shu joy sizlar ko'chalaringa ham tortiladimi? Ha, shu stolbalar. Ha, turibdi-ku mana kabellar, chaylanib, baylanib yotibdi onasi bir-biriga o'ralashib. Bu ana svyazniklar bu. Nariy svyazniklarni almashtiriladi. Tip-tip temirdan qilib qo'yilganda, o'shaning uchun u yozib ketgan qachon edi? O'shani amalga oshmadi deyapman xolos. Mana sizga yetib ketdi deganim. Bor-ku, o'sha yerda gapirdingiz prokuror eshitdi. Mana sizga yetib ketdi deganim. Kim yetib ketadi bo'lmasa hatto. Ko'pchilikka qaratib gapiryapsiz. Hatto yeydigan bitta men xolos ekanda. Ya, men sizni nima qilganim? Nimaga undan deysiz bo'lmasa? Men o'ylab gapirmaysizmi gapingizni? Muammolarni bu yerda aytinglar. Rahmat aka. O'ylab gapirmaysizmi gapingizni? Tog'a, bitta gapda endi ochiq gaplashaylik. Mana o'zi turibdi. Biz misol uchun xolos odam, sizni ham, bizni ham bag'am misol uchun bizga nima deydi? Tavqiq.
Farkı yok doğrusu. Ben işleseyim işlemeseyim. Hazır mahalle işleşini halama yaptı mı hazır bu adamı? Mahalle işleşini halama yaptı. Halama yaptı işleşini. Doğru mu? Ne mi mesela? Şunun sebebi ne mi? Sebebi şu muameleler iken vaşilab olup hem evvelde... Orada tarikatken ıgıva hamasın. Bana hem bitten ne boyunca hem yoktu. Ben taht kılıp yazıp koyacağım ben. Ben bugün prokuratörlüğe arıza veremem. Bana halk hukuklarımı payma okulu. Mani iş faaliyetini, toskunluk kılıyetkenliği sebebi. Zorovanlığı bilen 4 kişi, 5 kişi özlerce gelişip durup mahalle reisi, aldığı mahalle reisi hadi eşitliyiz yapını 5 yılda vaktince vergen baka. Ben işim yok idi şu mertlüme bilen. Demesi ki kaçan karamasa oğlum tükücülüğü bilen ağzı kirip içini görüyorum de tükücülüğü. Mani ne kadar? Rasva. Hemme oğlum. Bitti adamdı. Yani de bitti iki sütlü cöyde bitti bir vakatın var. Hayda var öyle değil yani. Hayda kanatlar öyle dedim. Yok doğudan kokayın. Kim ayet ötken sefer? Doğudan kokayın. Ben hayda var. Estağfurullah. İnsan versin. Sizi bu ne kadar ilim bilmiyordum. İnsan versin. Ulan can. Sizi bu ne kadar ilim ben. İnsan versin. Sizi yani hurmat kılıyatı oldu. Yeni de hurmat sizi tavırın. Kime koyarın. Ben sizi de kodan da. Geçireyim. Hurmat kime göre. Oldu. Hurmat kışı. Şimdi boydan. Biz mesela birinci madde geldi. Birinci madde kuru yaptık. Yolda hala atı geyen. Atelepten bakıp bura olin yani degen fikir bo'lyapti. Hop. Menga nima fikr bildirasiz? Mana ko'ring chi, mana et qancha yu, aq qancha. Yo'q. Mana tomoq qancha yu? Ko'rib turibman. Sizning tashalgan joyi qancha yu? Nali tashalgan joyi qancha? Shundan lekin bu bizda aybasdi, anu talazasadan qochirib, tizib o'zlari qilib ketishdi. Biz buni faqat zildiring deganimiz yo'q. Va aralashganim ham yo'q. Biz oyoqda yurdik. Biz ko'chani qilayotganlar. To'g'risi. Shu fikrni so'ramoqchiman hali. Yo'q, boshqa. Men misol, mana territoriyamni ko'ryapsiz, mana territoriyam. O'zlari hisob-kitobini qilishib, kelsa oq belda qizib tizib berishibdi. Men bularni qandoq qilganim yo'q, aralashganim yo'q. Men yoqda yurganmiz, ana o'zlari ham ko'rgan o'sha yerda yurganmiz, yuraverib. Keyin buni asfaltni qalinligi o'zi shunaqami, nimasi bo'yicha, u loyihasi bo'yicha shunaqami? Endi o'zlari bosib ketishdi o'yitlardan. Nima olib ketishdi? Asfaltdan qancha yerdan ashna aytib qo'yilgan shuni. Ha, siz asfaltdan. Bu asfaltdan shuni boshladilar. Nimki asfaltdan. Yo'q, uni asfaltni siz yevordi degani yo'q. Shuni ko'proq qilib bermayapti. Shuni biz nimaga bermayapti? Qaysi aqlingiz bilan aytasiz, bermayapti yo kesib yuboribdi. Nima men bermayman? Nima men mahallam uchun jon olishadi? Jon nima qilmayman? Nimaga siz asoslanmagan holda meni qoralayapsiz? Nima meni bermayapti? Rais kesib yuboribdi. Nima sababdan qilyapti? Men sizga o'g'il bolachasi kelib tushuntirdim. Aka, hamma yo'q berilgan, tushib qolgan joyi bo'lsa orqasidan yarim yurib qildiryapsiz. Men o'zim yugurdim. Mana bo'lmagan joy ham bo'ldimi o'sha Madamxonlar ko'chasi? Shuhrat devor degan joylaringdan bo'ldimi? Yo'q, shuni bir joy devor. Yo'q, yo'q. Tilingizga javob beraman. Bo'ldi, javob beraman. Tilingizga javob beraman. Ya'ni safar men degan joyga xushyor bo'lgan. Bo'ldi, gapirsam. Men agar yuboradigan bo'lganimda, men shu yoshimga kirmasdim. Meni, menga kim kelib aytadi hozir? Men masjidni o'rnini olib oldim yo boshqa joyda olib qo'ydim. Qaysi biringiz aytadi? Isbotlab bering, men hozir olgan joyimni hozir borib isbotlab bering. Men qurgan joyimni isbotlab. Men sizni boshqacha hurmat qilyapman. Yo, isbotlab bering, meni o'g'ilga chiqaryotgansizmi? Yo. Isbotlab bering axir. Mana hozir ko'ryapsizmi, men chiqib do'stonachilik gaplashsam, mana shuncha odamni olib keldim. Yo, yuring. Vijdoningiz bormi? Yo, siz olib keldingiz-da shuncha odamni. Biroq bitta jalba qilsa, qamat boraman, aytvoraman qilyapsiz. Qani qamat boraman? Qani ikkitasi bor-u, ye. Qani? Qaysi birini jalbasi nima bo'lmaydi, qondirilmaydi. Siz nima ekanligingizni bildim. Bilib oling. Bundan ham battar bilib oling. Sizni bilib olavering. Nima qilib yuribsiz? Yaxshi bilib oling. Ho, diqqat olmang. Xudo bor hammaga. Ursin ilon, seni ursin. Xudo bor. Bu holatni ko'ramiz. Ha, bo'ldi, ko'ramiz. Aka, u nima? Kim haq olish? Qo'rg'on aka vach keltirdilar. Mahallaning kishi aralashmayapti, bosaqamayapti. Yo, nima qilyapti? Asfalt bo'layotgan jarayonida men kelganimda men bilan olishib qolganligi uchun mana shu yo'lni noto'g'ri qilib qo'ygani uchun man endi gap so'z bo'lmasin deb ketib yuborganimni natijasida u naryoqda endi bu nimadir mo'jiza nima deydi o'zini o'zi bo'lib qolgan narsadir dadalarini akalarini qarindoshlarini uylarini oldi asfalt bo'lib qolgani mana yerda qolib ketgan ancha joy bo'ldi mana ba'da bir 100 metr bu tomonda 100 metr joy takroz o'sha asfalt qolib ketyapti bunga ham endi ertaga javob berish kerak bo'ladi. Mahallamizni o'sish nuqtalarini topish maqsadida bir aylanib, hokim yordamchi hammalarimiz bitta nimaga kelishganmiz, plan qilib, mana Anhor bo'yi ko'chasidagi fuqarolarimizni o'zlarini jalb qilib, mana qush boshchilaridan bittasi bu bo'ladi. Mana Anhor bo'yida sertifikatlashni o'ralsa, mana yerda
ancha indiyuk yuqori anaqa shunda o'tsa bo'lsa bo'lar, 40 kunda bo'lar ekan. Bu aydada ko'rib kelganmiz, imkoniyatlarni ham ko'rgan. Mana shu narsani ham yo'lga qo'yaylik deb kengashni chaqiramiz ham, kengashda a'zosida shu odam borligi uchun aylantirib yurib, yo'q qilmaysan, qilmaysan degan nimalardan bittasi shu. Asosiy masalada to'sqinlik qilayotgan oldinga rivojlantirishga to'sqinlik qilayotgan men kengash a'zosiman. Kengash a'zosi hech qanday kengash a'zosi ham emas. Kengash chaqirtirishga menga yo'l qo'ydirishmayapti. Mana shu do'konda ham meniki deb o'ylashib odamlar noto'g'ri fikr yuritishyapti. Tadbirkor kelgan, nimadan kasaldordan sotib olgan, yutgan. Men qurorgin deb ruxsat berganman. Shu bu ham o'zimizni mahallani tadbirkorlar. Hech qanaqa bitta menga daxlli joyi ham yo'q. Nima joyi ham yo'q. Yo'l ahamiyatdan bo'lyapti. Mana joyda tan ikkita kitob bilan qo'yib turib, mana joyda ham kengaytirib berish nimasi bunga yuklatilgan. Keng bina qilib, mana shu yerda yo'l qilib ochib beradigan nimasini bo'yniga olgan u tadbirkor. Mahallamizda tashkil topgan funzi kolxozimiz zavodlar boshqargan odamlar bilan mana odamlarimiz. Ularda eng ulug'laridan bittasi Abdulla Rais opamiz. İki marta sayyot qahramoni bo'lganlar, mana qolganlarda ham ko'rsiz medallari juda katta yutuqlarga erishgan. Hattoki mana nimada stentimizda ko'rinib turibdiki, Moskvadagi VDNHda alohida kolxozda, bizning kolxozimizda alohida burchagi bo'lgan. Mana rasmlarimizda ko'rinib turibdiki, Abdulla Rais opamiz mana Xitoylarda hozirgi paytda mana Xitoylar shok nimasida mato bo'yicha ilg'or bo'lib ketdi. Vaqti kelganda 60-70 yillari mana Xitoylar kelib bizdan o'rganib ketishgan shu nimalarni, matolarni qanaqa ishlatib. Mana shu bog'imizni, mahallamiz bog'idagi nimalar shu suratlar hammas. Sharof Rashidov bilan gaplashganlar, mana Sharof Rashidov ishdi rasmlari, mana Abdulla rasmlari. Sharof Rashidov bilan bemoy nimada gaplashib yurishgan. Shu onaxonimiz ham Yassaviy tomonda yashaydilar. Juda ham ko'p nima hissa qo'shib, mana shu kolxozimizning rivojida eng ilg'or nimalarimizdan, xonalarimizdan bo'lgan. Endi afsus bu odamlarimiz ko'p o'tib ketdilar, o'tib ketishdi. Bundan bag'iga shu odamlarga o'xshab ilg'or, tajribalik, tag'inam yetuk inson bo'lishga qolganlardan shu da'vat qonaman xolos. Bizni hozirgi kunda endi mahalla tizimida ishlab bitta narsani bildimki, ko'proq odamlarimizni o'qitishimiz kerak, saviyasini oshirishimiz kerak. Hozirgi davlat tomonidan olib borilayotgan siyosatni to'g'ri tushuntirib bilishimiz kerak. Shu hozir tushunmaganligida oqibatida qasl ishlar bo'lib chiqib kelyapti. Asossiz mani shanimga nisbatan o'sha qilinayotgan gaplarni tarqatilishini oldini olish maqsadida men gapiryapman bu gaplarni. Kim tarqatayotgan bo'lsa, tag'in bir bor aytib o'tishim kerak. Menimcha shu Ma'muriy kodeks bo'yicha uning ham javobgarligi bor.